Ho'p, mana shu очищения dan keyin qo'shimcha, albatta, biz nima qilamiz? Ishtahamizni tiyishimiz shart. Ishtahamizni nima tiyib beradi? Ishtahamizni, естественно, Proslim tiyib beradi, chunki katta bo'lgan oshqozoningizni tabiiy kichraytirib, mana shunaqa ingichka qilib beradi. Shuni hisobiga sizda ishtaha tiyiladi, shuni hisobiga sizga shirinlikka bo'lgan xohish tiyiladi, shuni hisobiga sizda avtomatически kaloriya kamayib, ozasiz. Qarang, nima qilib beradi: активация метаболизма, bu ham metabolizmga start berar ekan, комфортное похудение, sog'lom, chiroyli ozish, контроль аппетита, appetitni kontrol qilib beradi. Ikkinchi mahsulotimiz bu drenaj. Drenaj bu sizni объем, отёк dan zo'r qilib ketkazib beradi. Ko'pchilik mijozlarim men semizman deb o'ylashadi, lekin ularda жир emas, suv bo'ladi. Aynan shu suv yillar davomida organizmda saqlanib turadi, o'sha suvi.